Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugun biz Qo'qon shahrida joylashgan Zen magazinidamiz. Magazinimizdan 11.00 motorlar bilan jihozlashtirilgan salarchni variantdagi sunasozlarimiz sotildi. Bu sunasozimiz haqida Hasanboy aka to'liq ma'lumot berib, narx-navolari bilan tanishtirib o'tib ketadi. Hasanboy aka, qayerlik klientlarimizga sotildi va qanchaga qilib berildi? Akalarimiz Dang'arani Oqjaridan ekan, 550 dollarga berdik. Original motor, original rama, original kundalari bilan berdik. Kundalari nechtalik bo'ldi aka? Kundasi 150 talik bo'ldi. 8 ta kirchatkaligi. Nimalari bor komplektida bular? Komplektida mana shu olati shlangdan tashqari hamma yo'g'i bor. Necha tonna suv tashib beradi soatiga taxminan? Bu 300 tonna tashiydi bu. 300 tonna tashib beradi. Bundan kattaroq variantlari ham bormi do'konimizda aka? Kattalar bor, 300 talikkacha bor. Motorlar ham alohida sotuvda bor. Sotuvda bor, hamma yo'g'i. Nimalar bor aka yana do'konimizda? Do'konimizda hozir mana quduqdan asoslaridan kelgan. Quduqlarga nikellarimiz bor, vaksillar. Burovoylarimiz bor mana 8lik, 10lik, 6liklar. Bular 100 metr, 150 metr chuqurga tashlaydiganlarga, hali gilzani ichiga tashlaydi-yu. Narx-navolari qanchadan boshlanadi? Narx-navolari 450 dollardan ketaveradi tepaga qarab. Olishga turgan bular demak quduqqa mo'ljallangan. Ular quduqqa mana nikellar, nikellar quduqqa. Ular quduqdiki, bular ham quduqdiki, faqat metraji ozgina pastroqqa bulardan beramiz, ari yo'llardan. Chunki bular kuchliroq bo'ladi. Garantiyalari qanchagacha beriladi? Garantiyalari 6 oy servis, hammasi. Dastavkalari bor. Kelishilgan holatda dastavkasi. Bu tarafda sentrabejni sunasozlarimizni ko'ryapmiz. Aka, bular necha kilovatdan boshlab necha kilovatgacha? Bular endi 3 kilovatdan boshlanadi sentrabejlarimiz. 3 kilovatdan 22 kilovatgacha shetda bor. Skalatimizda 75 kilovatgacha bor, kattalari ham. Bular necha tonnadan tortib necha tonnagacha suv tashlaydi aka? Ularimiz endi eng kichkinasi. Kichkinalarimiz 65 tonna suv tashlaydi soatiga. 3 kilovatligimiz. Eng kattasi-chi bu? Bu 300 tonnaga yaqin tashlaydi suvni. 300 tonnaga yaqin tashlaydi. Bularda asosan nimaga olib ishlatishadi aka? Sunasozlarni qanaqa sharoitga qo'yadi bularni? Endi mana ularni misol uchun 500 metr, 600 metr pastda suvi borlar bo'lsa, qirliklarga, balandlik joylarga, ariqda suv olib bora olmaydigan joylarga shu sentrabejlardan beramiz. Hop. 1 kilometr, 1 kilometr 200 largacha beryapmiz shu 22 ni ham. Hop. 1 metr, 1,5 metr napor bilan suv tashayapti. Siz mana uni ko'rsating mana vakimliklarni. Bular yangilari bular. Yangiliklari. 30-40 metr pastdan ham tortadi bular vakimliklar. Chuqurlikdan tortadigani bular. Tortishiga, ishlashiga garantiyalari bor. Hamma yo'g'iga bor garantiya. Yana qanaqa sunasozlarimizdan kirib kelgan do'konimizga? Bu tomondan yuring, uni kichkinalardan boshlaymiz ag'dan. Gulubinkalar. Suvni ichiga tashlab qo'yadigan variantlaridanmi aka bular? Ha, mana ular kichkinasi. 260 ming so'mdan boshlanadi. Eng arzon varianti. Eng arzoni 260 ming so'm, 370 vattligi. Uyga ishlataman degan akalarimiz uchun-da ko'p asosan bular, ha? Shunaqa, uyga, tovuqxonalarga ishlatiladi bu kichkinalar. 50ligi bor, 76 bor, 100 bor, 125 betka eng katta razmeri. Bu tomonga qaradik, mana bu yoqda 150, 200, 220 ga ishlaydiganlarimiz. 220 ga ishlaydigan. Bularda ham aka misat mutka, alyumin mutka har xillaridan bor. Bularda alyumin mutkalari 1 million 600 ming so'm. 150lardiki. Original yaxshisini olaman desa 2 milliongacha, 2 milliondan oshiqqacha bor. Mana ularni ko'rsating, mana fermer akalarga 3 fazali 100likdan 150 gacha bu yerda. 100likdan 150 gacha. Bu tomonni ko'rsatsangiz 150dan 350 gacha bor. Bular aka eng kattasi necha tonna tashlaydi aka bular? Eng kattasi 1000 kubagacha tashlaydi soatiga. Soatiga 1000 kuba. Drenajlarga ham qo'ysa bo'laveradi. Yo'q, bular drenajga emas, faqat kanallarga, zakallarga qo'yiladi, fermerlarga. Bular tashlab beruvchi. O'rnatib, ishlatib, tekshirib berishda xizmatlari ham bor. Bunaqa xizmatlar ham bor. Ustalarimiz bor o'zimizda. Ular bilan bog'lab qo'yamiz, olgan odamni, klientni gaplashtirib qo'yamiz, xizmatini o'zlari kelishadi, olib borib qo'yib ustanovkalarni qilib beradi. Tushunarli. Mana ularni ko'rsating mana. Chuqurligi 30 metr chuqurdan olib turib 500 metr, 600 metr, 1 kilometrgacha mana ular gulubinnilar. Sentrabejni boshida ko'rsatganimizni bular gulubinnilar. Shular haydaydi. Katta kanallarga tashlab qo'yadigan variantlari, aka. Katta kanallarga shular endi eng yaxshisi, uzoqroq ishlaydiganlari. Dvijoklarni ham bitta ko'rsating, mana dvijoklarimiz ham bor. Dvijoklar necha kilovatdan boshlab necha kilovatgacha bor? Dvijoklar 1 kilovatdan 50 kilovatgacha bor. Eng kichkinasi 1 kilovat, kattasi 50 kilovatgacha. Bo'ldi aka, tushunarli. Kimga shunaqa so'zlar kerak bo'ladigan bo'lsa, manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan Zen magazini bo'ladi. Ko'rib turganlaringdek do'konimizda barcha turdagi so'zlarimizdan mavjud. Pastda nomerlarimizni qoldirib ketamiz. Aloqaga chiqib zakaz beradigan bo'lsalaring, dastavkalari 12 ta viloyat bo'ylab kelishilgan hollarda amalga oshiriladi. Kimga shunaqa so'zlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Dehqon tanish akalar bo'ladigan bo'lsa, tashlab qo'yishni unutmaysizlar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Kanalga podpiska bosib, kuzatib borishni davom etaverasizlar. Yangiliklarimiz hali ko'p bo'ladi.